زي مدلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة فيها محبة وخير وسلام، رحمة من المولى تعالى. كل حيوان معجزة، حكايات كتير عبرة وعظة، تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مغروبة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة يا ناس على بعضها. Kur'an'da zikri kelgan jonivorlar. 17-chi qism. Shanba ahli. Senga nima bo'ldi, Rahat? Oddiy kapalak-ku. Shu bechora kapalakni ham kirgizmaysanmi? Endi bu chodirga ipak qurtib boqqanimiz esingdami? O'sha qurt pilla o'rab, keyin undan chiqib kapalakka aylanadi. Allohning qudratini ko'rdingmi? Hasharotlar shunaqa o'zgarib turadi. Hayvonlar, insonlar esa o'zgarmaydi. Lekin kechagi shanba ahliga o'xshab nonko'rlik qilishsa, Allohning g'azabi kelib, biron narsaga aylantirib qo'yishi mumkin. O'sha shanba ahli keyin nima bo'lganini aytib beraymi? Xullas, Ayla degan qishloq ahli baliq ovlab tirikchilik qilishardi. Ularni shariatida shanba kuni ov qilish harom edi. Ular dindan uzoqlashgani uchun Allohning sinovi kelib, baliqlar boshqa kunlari yo'q bo'lib, faqat shanba kuni keladigan bo'lib qoldi. Yomon odamlar esa o'zicha hiyla qilib, to'rni ayni o'sha kuni tashlab, ertasi kuni ola boshlashdi. Bo'la qolsham xon, tezroq. Bo'ldi, bog'ladim. Xo'jayin, torting. Ovozingni o'chir. Butun qishloqni uyg'otib yuborasan hozir. Ketdik, tarqalamiz. Bo'linglar. Salom berdik, maymun. Oving baroridan kelsin. Rahmat. Sizlarga ham. Iya, to'rlaring yo'q-ku. To'rsiz ov qilasizlarmi? Ha, yo'q. Anavi iya, esdan chiqibdi. Hozir borib olib kelamiz. Shamxon, men bilan yurchi? Yo'q. Shamxon, men ovchilar sardori, maymun bilan boraman. Mayli, o'zing bilasan. Men hech kimni yur deb majbur qilmayman. Nega maymun bilan boraman deding, ahmoq? Endi Samxon bizdan shubhalanadi. Bilib qolsa hammaga sharmanda qiladi. Qo'rqmang. Tez borib, undan oldin qaytamiz. To'rni kichkina ko'rfazlarga tortamiz. Ha, bu boshqa gap. Shunday. Qarang, xo'jayin, umrimda buncha ko'p baliq ovlamaganman men. Ovozingni o'chirib, to'rni tort tezroq. Bo'l. Rosa omadimiz keldi-ku. To'rni bir o'zim torta olmayapman. Shu shanba kuni deb shuncha baliqdan quruq qolayotgan ekanmiz-da. Oxirgi narxi shu, kami yo'q. Baribir butun qishloq bo'yicha bizdan boshqalarda baliq yo'q. Shuncha baliqni qayerdan olding o'zi, maymun? Maymun?
O, maymunmas. Ovchilar sardoriman men. Ja, qiziq savol bo'ldi-ku. Qayoqdan olardim? Dengizdan-da. Daraxtdan baliq ovlaydigan odamni eshitganmisizlar? Yo'q, shuncha baliqni qayerdan oldingiz deyapman. Men ham dengizga chiqdim, lekin hech narsa tutolmadim. Ko'rmayapsanmi? Menchalik baliqchimasligingni o'zingga ham tan olyapsan. Yo'q, bu hiyla. Senlar shanba kuni ov qilgansanlar. Baliq yangi, bugun tutilgani ko'rinib turibdi. Ko'rmayapsanmi? Senlar to'rni kecha harom qilingan kun tashlab, bugun tortgansanlar. Ha, shunaqa qildik. Seni nima ishing bor, ha? Menga qaramaymun. Seni och ko'zligingga, buzg'unchiligingga chidadik. Lekin Allohning g'azabini keltiradigan shariatni oyoq osti qilishingga qarab turmaymiz. Endi hammamizga Allohning g'azabi keladi. Agar yoqmayotgan bo'lsa, qishloqdan chiqib ketlaring. Boshimni qotirmasdan. Bu bizni ham qishlog'imiz. Hech qayoqqa ketmaymiz. Eshitib ol. Qani, kelinglar. Odamlar, o'rtaga devor quraylik. Toppa to'g'ri. O'zi mana shu kambag'al, yetim yesirlar jonga tegib ketishdi. Juda yaxshi. Xudodan qo'rqmagan sendaqalarni ko'zim ko'rmasa bo'ldi. Ular bizdan ancha ko'proq joy olib olishdi. Qo'yaver. Shular bilan teng bo'lmaylik. Ular ko'pchilik. Bizga qo'shilganlar bo'lsa, asosan bolalar, ayollar va qariyalardir. Devorni balandroq qilinglar. Ana va kambag'allar menga ko'rinmasin ham, eshitilmasin ham. Tushunarlimi? Obbo. Ochlikdan qorni quldirayotgani devorni orqasidan ham eshitilyapti. Devor qurish degan gap mendan chiqqan esingdan chiqmasin. Qani, olinglar. Bizga rizq bergan Allohga shukr qilinglar. Ertaga bundan ham yaxshiroq bo'ladi, inshaalloh. Lekin shanba kuni qattiq ibodat qilib, ko'p duo qilishimiz kerak. Juma kuni olov yoqish zo'r fikr bo'ldi-da, shundaymi? Ha. Ha, juma kuni o't yoqqanimiz uchun gunoh yo'q. Shanba kuni esa harna issiqroq bo'ladi. To'rni tashladinglarmi? Ha? Tashladik. Ertaga yana bir dunyo baliq tutsak, qo'limiz to'la jaraq-jaraq pul bo'ladi. Ana u kambag'al qo'shnilar qalay o'tiribdi ekan. Bir ulardan xabar olib qo'ymoqchiman. Nima dedinglar? Dengizni sho'r suviga non botirib yeyishyapti deyishdi. Aha. Juda qattiq shamol bo'lyapti. Shu paytda qayoqqa ketyapsiz, xo'jayin? Devorni naryog'idagi qo'shnilarimizni ko'rib kelmoqchiman. Nega? Ularga maslahat berib, nasihat qilish bizni vazifamiz-ku. Allohning g'azabiga uchrab, halok bo'ladigan qavmga nasihatni nima foydasi bor? Alloh bizni kechirsin. Nima deganingiz bu? Alloh gunohlarimizni kechirishi uchun qishloqdoshlarimizga va'z nasihat qilib, Alloh farz qilgan to'g'ri ishni qilishga buyurib, vazifamni bajarmoqchiman. Ularni o'z holiga qo'yish kerak. Nasihatni bilarmidi shular? Voy, o'lay, bu nima? Bu qanaqa tuk? Ey xudoyim, voy, o'lay. Bu xunuk yuz kimniki? Voy, bu menmi? Hilas, qayerdasan? Voy, o'lay. Meni bu ahvolda hech kim ko'rmasin. Ey xudoyim. Qayoqqa ketdi bu xotina? Hey, xotin, banan bilan yong'oq yegim kelyapti. Qayerdasan, xotin? Maymun? Maymun? Odamlar, yordam beringlar! Yovvoyi maymun! Qayerdan kelding? Qishlog'imizga qanday kirding?
Nima qilyapsan bu yerda? Kulyaptimi? Nega kulyapsan? Nega kulyapsan, hoy maymun? Kulma deyapman senga. Ovozing Shamxon degan og'aynimni ovoziga o'xshar ekanmi? Hoy, nimalar deyapsan? Men man o'sha Shamxon, lekin men maymun emasman. Og'zingga qarab gapir. Yo'q, sen maymunsan. Yo'q, o'zing maymunsan. Maymun bo'lib qolibsan. Bo'ldi, o'chirlaring. Kim bu maymun? Men maymunman, ovchilar boshlig'i. Yo'q, sen endi maymunlar boshlig'i bo'libsan. to'xta. Endi bildim. Hammamiz maymunga aylanib qolibmiz. Ja, aqlli maymun ekansan-da. Nima bo'lganini bildik. Endi nima qilamiz, shuni ayt. Bu ahvolda odamlarning orasiga qanday qilib boramiz? Hammamiz maymunga aylangan bo'lsak, hech narsa qilmaydi. Yana hammasi qadimgiday davom etaveradi. Hech kim baliq olmayapti-ku. Endi nima qilamiz, a? Tijoratchilar baliq ko'payib ketdi. Banan olib kelinglar deyapti. Dengizda banan nima qiladi, ahmoq? Ha, to'g'ri. Bu yog'ini o'ylamapman. Anavi qo'shnilarimiz qayoqqa ketdi hammasi? Anavi maymunlar qayoqdan keldi? Samxun maymunga aylanmabdi-ku. Bir kun odam bo'lib yashash uchun bor tillalarimni beraman. Kimligimizni aytaylik ularga. Axir qishloqdoshmiz-ku, do'st edik-ku. Balki biror yordam berishar. Yo'q, men ularga hech qachon yalinmayman. Shu ahvolda ham past ketging kelmaydi-ya. Sho'ring qursin seni. Ovchilar sardori janob Samxon. Ajabo. Odam navozi-ku. Sen kimsan? Ham qishloqlaring, qo'shnilaringmiz. Bugun shu ahvolda uyg'ondik. Ha? La havla va la quvvata illa billah. Bizga yordam beringlar. Biz ham odam bo'laylik. Uf, qanday qilib? Bu Allohning ishi-ku. Uni hech kim o'zgartira olmaydi. Hoy odamlar. Ey, maymunlar, yig'ishtirlaring sakrashni. Menga qaranglar. Labbay, nima gap, maymunlar boshlig'i? Endi nima qilamiz? Shuni o'ylaylik. Uyda ovqatlar tugadi. Kimdir kemani ichiga kirib, hamma yoqni teshib tashladi. Kemalarimiz cho'kib ketdi. Endi nima bo'ladi? Kimda qanday fikr bor? Biz o'ynayotgan edik. Endi nima qilamiz? Ertaga nima yeymiz? Rostdan ham nima qilamiz? Faqat banan bilan uzum yeymizmi? Menda bir fikr bor. Ayollarimizni tillasini olib, bananga almashtiraylik. Zo'r gap bo'ldi. Yo'q. Hech qachon. Yo'q. Oilamni hech kimga bermayman. O'lsam ham bermayman. Tillalarimga tegma. Yo'q, tegma. Yo'qol. Yo'q, meni tillalarim. Yo'q, bermayman. Qoch. Yo'qol dedim senga. Allohga hamdlar bo'lsin. Baliqlar dengizga qaytishdi. Onasi, Alloh bergan rizqni ovchi birodarlarimizga taqsimla. Bir qismini devor orqasidagi bechoralarga ham ajratib qo'y. Xo'pmi? Ularni eslatmang. Kun bo'yi tinmay baqir-chaqir qilishadi. Kechasi bilan esa uxlamasdan yig'lab, chiyillab chiqishadi. Jonimga tegdi. Bu Allohning ularga bergan jazosi. Ha, jazo bunchalik katta bo'lishini bilsa, hech qachon gunoh qilmagan bo'lishardi. Ha. Ketdik. Qayoqdan ham o'sha maymunni gapiga kirdik-a. Hammamiz ochmas. Ovqatni faqat u olib kelyapti. Olib kelgan ovqati g'irt zaharni o'zi. Uni yegandan o'lganim yaxshi. Sizlarga yana bir narsani ko'rsataman. Xo'sh, dehqon qanday qilib non qilishini bilasizlarmi? Mana shu dehqonni xamiri. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana shunday qiladi. buni hamma biladi-ku. Yana nima bilasan? Qani, ko'rsatchi.
bo'ron ko'tarilganda dengizchilar nima qilishini ko'rsataymi? Mana bunaqa qilib ustunga chiqishadi. Keyin mana bunday qilib qo'rqqanidan haliga mana bunday qilib qaltirashadi. Shamol esa mana bunaqa qilib esadi. Ha, esadi. Esadi. Zor, zor. Mana bu bananni ol. Endi maymun o'zini suvdan qanday qilib qutqarishini ko'rsat. O'zini suvga tashlasa, uni suvdan chiqarib olinglar. Yordam beringlar! Yordam! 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 Cho'kyapman! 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 Ular o'zlariga eslatma qilingan narsani unutishganda, yomonlikdan qaytarayotganlarga najot berdik. Zulm qilganlarni esa qilmishlari tufayli shiddatli azobga duchor qildik. Ular qaytarilgan narsadan qaytmay takabburlik qilishdi. Shunda ularga xo'rlangan maymunlarga aylanib qolinglar dedik. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Shunday qilib, shanba ahli dinni o'yin qilib, hiyla qilganlarga yashashni yaratuvchidan, rizq beruvchidan yaxshiroq bilamiz deb o'ylaganlar uchun bir namuna bo'ldi. Banda Robbiga bo'ysunmasa, insonlik darajasidan hayvon darajasiga tushib qoladi. Mayli, endi borib namozni o'qib dam olaylik. 17-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Zulxumor Mo'minova, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Hulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharafuddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Kumush O'ktamova, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova hamda Behzod Muhammad Karimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Rahmatulloh Jo'raboyev, Oltinbek Ubaytov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.